Nikoh to'yi bo'layotgan qiz koloniyaga o'z otasidan duo olgani keldi. Avval qo'shib aytaylik, gunoh bo'lsa qaytaylik, qabul aylang loyiq, kelin salomni boshlaylik. Vaqt o'tib qilsam qazo, boshimda giryon yig'lagay, ko'zlaringni yoshlari abruday yig'lagay. Ba'zi bir o'g'illaring rostu yolg'on yig'lagay, qizginamning nolasiga yeru osmon yig'lagay. Xush kelibsan, jon qizim, jonimga darmonim qizim. Otasini erkasi-yu endi mehmonim qizim. Otasini erkasi-yu endi mehmonim qizim. Bu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, kattalarimiz bejizga aytmagan, qiz farzand otasiga juda ham mehribon bo'ladi deb. Mana ko'rib turganinglardek, qizimizni baxtini bersin, otasini mushkulini oson qilsin. Bu videoga bitta like bosib, kommentariyada o'z fikringlarni yozib qoldiringlar.